Salom, hurmatli obunachilar. Hammanglarni ko'rib turganimdan xursandman. Mana shu kattakon bog'chamizni chiroyli qilib yasatamiz. Bu ideyani ko'rishni xohlayotgan bo'lsanglar, qani oxirigacha ham kuzatib boramiz. Nima bo'lishini ko'rmoqchi bo'lsanglar, oxirida like, подписка bosib qo'yishni ham unutmaymiz. Bizga murojaat qilishligidan maqsad Navro'z bayramiga tayyorgarlik ko'rishligi va shu sahna bezagimiz milliy atlas, adras ko'rinishda bo'lishi va ularni birgalikda uyg'unlashtirish bilan bezab berishimiz kerakligini aytishdi. Bu masalada hech qanday qiyinchiliksiz har xil ideyalarimizni ishga solib yasatib berdik. Marhamat, tomosha qilishingiz mumkin. Sizga ham shunaqa fotozonalarimiz kerak bo'lsa, bemalol pastdagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin.